Uchastka saylov komissiyasi uchun ajratiladigan bino va ovoz berish xonasini tayyorlash. Uchastka saylov komissiyasi joylashadigan binoga talablar. Uchastka saylov komissiyasi uchun tanlangan bino saylovchilar kelishi uchun har tomonlama qulay, imkon qadar yaqin bo'lishi va bunda quyidagilarga alohida e'tibor berish lozim. Bino atrofi obodonlashtirilgan bo'lishi, kirish yo'llari ta'mirlangan, piyodalar uchun yo'lakchalar tekis va ravon bo'lishi zarur. Binoga kelishda ko'cha yoritgichlari o'rnatilgan bo'lishi kerak. Aloqa vositalari va internet tarmog'iga ulanish imkoniyati bilan ta'minlangan bo'lishi kerak. Ta'mirlangan va toza sanuzellar bo'lishi kerak. Bino yonida avtoturargoh mavjud bo'lishi kerak. Uchastka saylov komissiyasi binosiga 200 metr qolganida yo'lning har ikki tomonidan har 50 metr masofada saylov uchastkasiga yo'naltiruvchi ko'rsatkichlar o'rnatilishi kerak. Ko'rsatkich o'lchamlari uzunligi 75 cm, bo'yi 25 cm tashkil qiladi. Uchastka saylov komissiyasi binosiga kirish joyida nogironlar aravachasiga moslashtirilgan nishab yo'laklari, panduslar bo'lishi kerak. Pandus o'lchamlari eni kamida 90 cm, chiqish burchagi 30 gradusdan ko'p bo'lmagan holda bo'lishi kerak. Bino peshtoqida saylov uchastkasining tartib raqami ko'rsatilgan peshlavha o'rnatiladi. Peshlavha o'lchamlari eni 150 cm, bo'yi 80 cm tashkil etadi. Shuningdek, binoning ustida va ichida O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i, davlat gerbi esa bino ichida o'rnatiladi. Binoga kirishda ko'zga ko'rinarli joyda saylovga 15 kun qolganda saylovchilar ro'yxati joylashtiriladi. Saylovchilar ro'yxati stendi pastki chegarasining yer sathidan balandligi kamida 60 cm bo'lishi kerak. O'lchami eni 240 cm, bo'yi 165 cm bo'lganda A4 hajmdagi 155 ta varaqning har birida 30 tadan jami 1600 ta saylovchi ro'yxatini sig'dirishi mumkin bo'ladi. Saylovchilar sonidan kelib chiqqan holda stand ikkita tayyorlanishi mumkin. Saylov uchastkasi binosi yorug' va keng bo'lishi lozim va binoda saylovga tayyorgarlik ko'rish hamda uni o'tkazishga taalluqli ma'lumotlar joylashtiriladigan stendlar o'rnatiladi. Birinchi stend. Saylov sanasiga bag'ishlangan plakatlar. Misol uchun, O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga kun qoldi shaklida. Stend o'lchami. Stendning pastki chegarasining yer sathidan balandligi kamida 80 cm bo'lishi kerak. Eni 60 cm, bo'yi 80 cm bo'lishi kerak. Ikkinchi stend. Uchastka saylov komissiyasi haqidagi ma'lumotlar stendi. Saylov uchastkasi xaritasi, uchastka saylov komissiyasi ish jadvali, uchastka saylov komissiyasi a'zolarining tarkibi, ish rejasi, navbatchilik jadvali haqidagi axborot. Uchastka saylov komissiyasida saylovchilar murojaati uchun Markaziy saylov komissiyasining ishonch telefoni yoki elektron manzili, Okrug saylov komissiyasi, tegishli tuman, shahar sudi va prokuraturasining telefon raqamlari aks ettirilgan ma'lumotlar. Ovoz berish tartibi. Saylovga oid infografik ko'rinishdagi tushuntirish materiallari joylashtiriladi va stendlarda joylashtiriladigan materiallarda saylovoldi tashviqotiga oid nishon va alomatlar bo'lmasligi kerak. Stend o'lchamlari. Stendning pastki chegarasining yer sathidan balandligi kamida 80 cm bo'lishi kerak. Eni 240 cm, bo'yi 120 cm bo'lishi kerak. 3-chi stend. Ro'yxatga olingan nomzodlarning O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan nashr qilingan tarjimai holi va dasturi. Nomzodlar tarjimai holi joylashtiriladigan stend o'lchamlari. Stendning pastki chegarasining yer sathidan balandligi kamida 80 cm bo'lishi kerak. Eni 240 cm, bo'yi 120 cm bo'lishi kerak. Binoda uchastka saylov komissiyasi uchun kamida 4 ta xona ajratilishi zarur. Bitta xona komissiya raisiga, bitta komissiya raisining o'rinbosari va a'zolariga, bitta saylov komissiyasi kotibiga, saylovchilarning yagona elektron ro'yxati bilan ishlashi uchun, bitta komissiya majlisini o'tkazish xonasi. Istisno tarzida binodagi mavjud imkoniyatdan kelib chiqqan holda komissiya uchun
3 xona ajratish mumkin. Bunda komissiya a'zolari majlisini o'tkazish uchun albatta keng xona bo'lishi shart. Komissiya raisi xonasida O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i va davlat gerbi, 3000 ta saylov byulleteni sig'adigan metal shkaf yoki seyf bo'lishi, kompyuter, printer, stol, stul, shkaf, uchastka saylov komissiyasi muhri, telefon, uchastka saylov komissiyasi xonalari, zarur mebellar, stol, stul, shkaf, orgtexnika vositalari, kompyuter, printer, skaner, nusxa ko'chiruvchi uskuna, UPS, telefon, televizor, ikkitadan kam bo'lmagan saylov jarayonlarini boshqarish axborot tizimi talablariga javob beruvchi kompyuter va ularga kerakli bo'lgan moslamalar UPS, printer, skaner qurilmalari bilan ta'minlanib, uzluksiz yuqori tezlikdagi internet aloqasiga ulangan bo'lishi kerak. Zarur adabiyotlar bilan ta'minlangan bo'lishi kerak. O't o'chirish vositalari bo'lishi lozim. Komissiya majlisini o'tkazish xonasi komissiya a'zolari sonidan kelib chiqqan holda stollar va yetarli miqdorda stullar bilan jihozlanishi kerak. Uchastka saylov komissiyasi uchun navbatchi avtomashina xizmatini tashkil etish pullik shartnoma asosida amalga oshiriladi. Navbatchi avtomashinaning transport xarajatlari tegishli hokimliklar tomonidan to'lanadi. Ovoz berish xonasini jihozlash. Ovoz berish xonasi keng va yorug' bo'lishi kerak. Belgilangan tartibda jihozlangan ovoz berish xonalari tuman va shahar hokimliklari tomonidan uchastka saylov komissiyalariga saylovdan kamida 11 kun oldin taqdim etilishi shart. Xonaga kirishda o'ng tomonda uchastka saylov komissiyasi a'zolari uchun yetarli miqdorda kamida 6tadan 8ta stol va stullar qo'yiladi. Qarama-qarshi tomonda kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalari vakillari uchun joy tayyorlanadi. Siyosiy partiyalar, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari kuzatuvchilari, xorijiy davlat va boshqa xalqaro tashkilotlar kuzatuvchilari, ommaviy axborot vositalari. Ovoz berish xonasining hajmi kamida 70 kvadrat metr bo'lishi, uzunligi kamida 10 metr, eni 7 metrdan kam bo'lmasligi lozim. Istisno tarzida boshqa xona bo'lmagan taqdirda xonada majburiy talab bajarilganda, ya'ni uchastka saylov komissiyasi a'zolari uchun yetarli joy, siyosiy partiyalar, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari kuzatuvchilari, xalqaro tashkilotlar va xorijiy davlatlar kuzatuvchilari hamda ommaviy axborot vositalari uchun yetarli joylar ajratib, ovoz berish kabinasi va ovoz berish qutisini belgilangan talablar bo'yicha joylashtirgan holda saylovchi harakatlanishi uchun zarur maydon bo'lgan taqdirda ovoz berishni o'tkazishga tayyorlash tavsiya etiladi. Yashirin ovoz berish xonasi. Ular ovoz berish uchun qulay bo'lishi hamda yozuv anjomlari bilan ta'minlanadi. Kabinaga parda osilmaydi. Yashirin ovoz berish kabinalari 1000 nafargacha saylovchi uchun kamida 2ta, 2000 nafargacha saylovchi uchun kamida 3ta, 3000 nafargacha saylovchi uchun kamida 4ta bo'ladi. Nogiron saylovchilar uchun maxsus yashirin ovoz berish kabinalari o'rnatiladi va kabinada nogironlik belgisi joylashtiriladi. Ovoz berish xonasida statsionar ovoz berish qutilari joylashtiriladi. Statsionar kichik saylov qutisi saylovchilar soni 20 tadan 1000 nafargacha bo'lganda, statsionar katta quti saylovchilar soni 1000 nafardan 3000 nafargacha bo'lganda, devor soati. Ovoz berish kuni uchun O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasining audio yozuvi va ovoz kuchaytirgich. Turgan joyida ovoz beruvchilar uchun ovoz berishni tashkil etishga mo'ljallangan ko'chma saylov qutisi beriladi. Uchastka saylov komissiyasiga plastmassali plombalar, umumiy 7 dona, shundan 3tasi statsionar saylov qutisi uchun, bittasi ko'chma saylov qutisi uchun, bittasi qop uchun, ikkitasi zaxira uchun plastmassali plombalar beriladi. Ovoz berish xonasining o'lchamlaridan kelib chiqqan holda quyidagi 2ta sxema bo'yicha jihozlanadi. Ushbu rolik O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi uchastka saylov komissiyalarining faoliyati tartibi to'g'risidagi nizom asosida tayyorlangan.